Manya bu avlottan avlotga qolib kelingan narsa bo'lgan. Men shu yerga kelin bo'lib tushganimdan keyin bu ishni boshladim. Qo'shni ayollarimni ham shu ishga jalb qildim. Ular ham ishidan mamnun. Shu bitta kashta tiksangiz, boshingiz dam oladi-da. Hayo endi chiroyli chiqishini uylaysiz. Anorlar, sefarzandek, gullar, quyosh ramzi ayollar mazza qiladi. Ham rizqoriga foydasi bor. Ham farzandlari ko'chamaga ko'p yurmaydi, shu ish bilan shug'ullanadi. Ayollar ish bilan hammasi band. Biz faqat ipak bilan ishlaymiz. Ipakni ham o'zimiz ishlab chiqaramiz. Özlerimiz östürüp, özlerimiz ipini tortamız, özümüz ranglaymız. Söz kocayınımdan keyin kiye ula kılaptı bir işini. Bırgalaşıp sormaz. Keyin bunu her hel ösümlükle, şuna kadar selablan ranglaymız. Yeşil rang, sarı rang, kızıl rang hammasını özünün numaları bor. Üytten olunadı, usmadan olunadı, çocuğu robladan olunadı, şuradan olup ranglanayım tabi kılıp büyüyemiz. Matola biz özümüzga ishlab chiqariladi. Nima ipaklar adras atlasdan marg'ulondan olamiz. Biz qo'lga qilinadi. U materiallar ham qo'lga to'qiladi. Hammasi qo'l ishi. Ikki xil yo'nalishga tikamiz, ham ignaga tikamiz, ham bigizga tikamiz. Matoga jilo berishimiz bilan o'zgar, boshqalarga o'zgar turadi. Biz buni eskirtiramiz. Hazor span piyozni pechog'ini qaynatib, o'sha suvga shu oq matoni tikib bo'lingandan keyin buni eski qilib nima qilamiz? Xaridorlar uyimizga ko'p keladi. Tomosha qilish uchun, buyoqlarni ko'rish uchun, ip tortishlarni, tikishlarni ko'rish uchun ko'p kelib ketadi. Men shundan bilamanki, demak, yoqadi ishlarimiz. So'rab keladi.